Bir necha yil avval Mardon G'appor Shinjondagi uyidan olisda edi. U Xitoy janubida modellik qilib, yaxshi pul topar edi. Ammo bu Mardonning shu yil fevraldagi ko'rinishi. Videoda uni avtoda kiyingan va chap qo'li yotoqqa kishanlangan holda ko'rasiz. U hozir Shinjonga qaytgani aniq. Polat pardaning nariyog'ida Uyg'ur tilidagi targ'ibot e'loni eshitilib turadi. A propaganda announcement drones away in the Uyghur language. Mardon yanada ko'proq jazoga yuz tutish ehtimoliga qaramasdan qarindoshlari, jumladan uning Amsterdamda yashayotgan amakisi u yuborgan videoni oshkor qilishdan boshqa choralari qolmaganini aytadi. Sukut saqlash ham unga yordam bera olmaydi. Mening qo'limdan keladigani jamoatchilikka yetkazish. Bu nuqta qarishning yagona yo'li. Yosh model bungacha 2018-yilda giyohvand moddalarda ayblanib 16 oy jazo muddatini o'tagan, ammo yaqinlari uning aybsizligini aytishadi. Jazo muddati tugab, ozodlikka chiqqach xursandchiligi uzoqqa cho'zilmadi. Oradan ko'p o'tmay politsiya uni yana ushlagan va Shinjonga olib kelib, bir necha kun tarbiyalanishini aytgan. Biz bu yerdagi Xitoy hukumati vakillaridan u rasman biron narsada gumon qilinganmi? Hatto gumon qilingan bo'lsa ham, nima uchun qo'li yotoqqa kishanlab qo'yilgan deb so'radik, ammo javob olganimiz yo'q. Xitoy Shinjon bo'ylab qattiq qo'rqlanadigan inshootlar tarmog'ini yaratgan. Ulardan ba'zilarini bizga ham ko'rsatishgan. Maqsad ularning lager emas, balki ekstremizmga qarshi kurashadigan ta'lim maskanlari ekaniga dunyoni ishontirish. Ammo o'tgan yili xalqaro tanqidlar kuchayishi ortidan bu markazlar yopilayotgani aytildi. Biroq Mardon videoga ilova qilgan SMS xabarlar buning aksini ko'rsatmoqda. Kichik bir xonada 50-60 chog'li odam hibs qilingan. Hammasining boshiga qop kiydirilgan va qo'llariga kishan urilgan. Boshqa joydan esa qiynoq ovozlarini eshitadi. Bir kuni bir erkakning ertalabdan kechgacha dodlaganini eshitdim, deb yozadi u. U politsiya hibsxonani qanday qo'riqlashini juda ham aniq qilib tasvirlab bergan. U xitoychada yaxshi yozadi. Va ko'pgina tafsilotlarni beradi. Ochig'ini aytganda, uyg'urlarga qanday muomala qilayotgani haqida dahshatli ma'lumotlar. Bu juda ham noyob manba. Mardonning maxfiy tizimdan ma'lumot sizdirishiga izin bergan narsa koronavirus. Isitmasi biroz ko'tarilgach, uni ehtiyot chorasi sifatida izolyatsiya xonasiga olishgan. Shaxsiy ashyolarini ham berganlar, ammo uning ichida mobil telefoni borligini bilishmas edi. Biroq xabarlar qanday kelishni boshlagan bo'lsa, shunday to'xtadi. Shundan buyon Mardondan don darak yo'q.